Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Abduxob. Do'stlar, bugungi videomizda mana shu orqamda ko'rib turgan Optimum degan katta olish-berish markazi deyiladi. Mana shu yerda birgalikda aylanamiz sizlar bilan. Nimalari bor, nimalari yo'q, sizlarga bu magazin bilan sizlarni yaxshiroq tanishtirib chiqaman. Bo'lmasam, qani ketdik, videomizni boshladik. Bo'lmasam Ibaydulloni oldiga chiqib ketyapti, ozlar bo'lolar tepadagi kartta ekan. Thank you.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Merhaba.